Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bu navbatdagi ishimiz Kobra Monika, oyog'i 3D guldan bo'lgan. Materiallari Ottocento materiallar, o'ta chiroyli ishlab bergan, video material qilib, чистый qilib, ranglari shampan gold bo'lgan и orqa tomonlari pardali. Xudo xohlasa, bu navbatdagi ishimiz Namanganda qayerga olib keldi aka? Shams ko'kishi. Shams Ko'kish. Xudo xohlasa, yoqdimi aka ishlar? Alloh barakasini bersin aka, 6 million 100 ming so'mga dasta chiqarib olib kelib berdik a. Rostdan akam aka. Barakasini bersin, rozi bo'ling aka, yaxshi ishlatinglar aka. 6 million 100 ming so'mga olib kelib o'rnatib berdik. Vodiy bo'ylab доставка lar bor, bemalol aloqa chizsa bo'ladi. Pastdan nomerlarga biz manzil Andijon viloyati Oltinko'l tuman ishlab chiqaramiz. 100% yong'oqdan ishlaymiz. Aloqa chiqsanglar, bundan ham zo'rlari bor. Oyog'i gulsiz ham bor stollarimizni. Bundan tashqari plastmassa har xil modellar bor. Telegramdan yozsanglar, rasmini tashlab, dasturcha qilib o'rnatib beramiz. Hammanglarga kattakon rahmat, sog' salomat bo'linglar. 6 million 100 ming so'mga Namanganga dasturcha qilib olib kelib berdik. Ko'ylib bir qator layk bosib, подписка bo'lib qo'yinglar. Kommentariyada ham fikrlar bildirib qo'yasizlar, xudo xohlasa. Ishlarimiz o'ta chiroyli ishlangan.